Gaz balon usti 200 ming so'm. Bulari gilam usti 200 ming so'mdan. Hayda. Hayda Bobosher hayda. Hayda asta-asta suvdan kelib qoldilar. Asta ehtiyot bo'l. Tashla tashla bo'ldi, halol. Beshkapadan Bobosher polvonniki halol. Beshkapadan Bobosher polvon gilam usti 200 ming so'mga. G'o'sdan Xayrullo Hojiboning terisi bilan Beshkapadan Bobosher polvon gilam usti 200 ming so'mga halollab keldi. Yasha polvon. Omadingni bersin. Hayda gaz balon usti 200 ming so'mlik ulog'imiz ham ko'tarildi. Tushib qoldi. To'g'riqdanmi? Uloq tushdi. Chop. Traktorda haydang, uloqlar ortib tayyorlanib turingizlar. Vaqt olmay tez-tez tashlab kelaverasizlar. Ne botib ketdi, ne Ayrılmamdık ya. Çiğsası o'zgargandan bir joyga. 17'da endi olimdan qaytgan. 18 18 ro'za kirgina qo'yib qoladimi? Ro'za berishmiz haligi endi yaqinga qolsa o'tgan berishmiz qilardi. Bizlar bordi. Uni yakka sahib zurmiz bera bo'lardi. Zurmiz bera bo'lardi, bordi. Ko'tarilgan uloq kelsin. Hayda Bahrulla polvon Bahrulla oldi. uloq ko'tarildi. Bahrulla polvon mahkam bu. Hayda. Hayda. Bulut aynayapti, bulut ham. Bulut ham aynayapti. Qanday bulut qilyapti ko'kkani. Hayda hayda, tog'a. Chop chop uloq chop. Yo'q-da, katta o'g'il Davom berish kerak. Kimni oti bu? Ot kelib qoladi, mana shu ichki ishlar xodimlari hushyor bo'lib turingizlar, arqadan ot keladi hozir. Bitta beradi. Endi yana bir 2 kun 3 kun o'tgandan keyin bersa, 2 kun 3 kun o'tgandan keyin bersa edi. Hayda. Hayda bol. Hayda hayda hayda. Tashla halol. Uzun qishloqdan Shohrux polvonniki halol. Gilam usti 200 ming so'mga halol. Uloqni olib bering, uloq tashlab kelaversin, bu yerdan chiqib qolaveradi. Bo'ldi bo'ldi, traktorda olib turasizlar, bundan keyin maydonga qo'ymangizlar, otlar hurkayapti. Halol. Yormamat polvonniki halol. 5